Ocean'ning 11 do'sti filmining nomi aslida Ocean'ning 10 ta do'sti bo'lish kerak bo'lgan. Filmga yozilgan ssenariyda janob Ocean va uning 10 ta do'sti ko'zda tutilgan. Shunday ekan, filmda bitta do'st yo'q. Shunga o'xshash Ocean'ning 11 do'sti filmi haqidagi ajoyib ma'lumotlarini Turfa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Tomosha qiling. Aktrisa Julia Roberts o'z faoliyati davomida birinchi marta 20 million dollardan ortiq daromadni aynan Ocean'ning 11 do'st filmi orqali olgan. Sabab uning shu kungacha eng qimmat filmi Erin Brockovich bo'lgan. Aktrisa mazkur film uchun faqat 20 million dollar gonorar olgan ekan. Ocean'ning 11 do'sti filmi uchun esa undan ko'p gonorar olgan. Bu yog'ini tasavvuringizni ishga solib, o'zingiz o'ylab ko'rarsiz. Filmdagi o'g'irlik jahonning eng kuchli bokschilaridan biri bo'lgan Vladimir Klichko va Lennox Lewis o'rtasidagi jang paytida bo'lib o'tadi. Aslida esa 2003-yil 21-iyun kuni, ya'ni o'g'irlik sodir bo'lgan kuni jang sahnasi Vladimirning akasi Vitaliy Klichko suratga olingan. Eslatib o'tamiz, buning uchun Vitaliy Klichko faoliyati davomidagi eng katta miqdordagi gonorarga ega bo'lgan ekan. Ocean'ning 11 do'sti filmida Bruce Willis aslida bosh rolni ijro etish kerak bo'lgan, ya'ni Daniel Ocean rolini. Kastingda va syomka jarayonida navbatning va tartibsizlikning ko'pligi sababli Bruce Willis roldan voz kechgan. Keyin esa bosh qahramon rolini Gollivudning yana bir sevimli va mashhur aktyorlaridan biri bo'lgan George Clooney ijro etgan. Ma'lumot o'rnida kastingdagi aktyorlar navbatida George Clooneyning 17-chi qatorda turganini aytib o'tamiz. Filmni suratga olish jarayonida George Clooney va Brad Pittni asosiy sahnalardan biri kazinodagi o'g'irlik sahnasiga qo'yishmagan ekan. Endi faktni keltiramiz. O'sha kuni yomg'ir sabab Clooney va Brad Pitt yomg'irda qolib ketadi. Shundan keyin esa soqchilar suratga olish maydoniga mashhur aktyorlarni, tasavvur qiling, o'ziga o'xshamagani uchun qo'yishmagan ekan. Mana kulguli voqea. Aslida Ocean'ning 11 do'sti filmini rejissyor Eddie Izzard'ning romani asosida suratga olgan va holanki roman Ocean'ning 13 do'sti deya nomlangan bo'lgan. Rejissyor roman qahramonlarini o'zgartirishga va qisqartirishga majbur bo'lgan. Romanda yozilishicha, aslida Ocean'ning do'stlari 11 ta emas, 13 kishini tashkil etish kerak bo'lgan. Ocean'ning 11 ta do'sti filmi ekranlarga ilk bora dunyo miqyosida 1960-yilda paydo bo'lgan. Film tarixiga ko'ra, ushbu davrda qo'shtirnoq ichidagi chiroyli o'g'irliklar Amerika davlatida avj olgan bo'lgan. Keyin esa, ya'ni yaqinga kelib, filmni qayta suratga olish jarayoni boshlangan. Bu esa o'z navbatida film ijodkorlariga misli ko'rilmagan pullarni taqdim etgan. Yaxshi eslasangiz kerak, Terri Benediktning xotinini rolini mashhur aktrisa Julia Roberts ijro etgan. Biroq u roman qahramoniga umuman o'xshamagan. Romanda yozilishicha, Benediktning xotini janob Ocean'ning birinchi umr yo'ldoshi bo'lgan, ammo u tasvirga ko'ra Julia Roberts'ga umuman o'xshamagan. Uning ko'zlari tim qora bo'lib, ushbu yosh ayol yengil tak qiz ko'rinishida bo'lish kerak bo'lgan. Biroq Julia Roberts filmga taklifni qabul qilgandan keyin rejissyor ssenariydagi ayol qiyofasini, tasavvur qiling, butunligicha o'zgartirishga majbur bo'ladi. Turfa olamda qoling, like bosishni unutmang. Yaxshi va yangi ma'lumotlar oldinda.